oylik oldingizmi? Abbos, adam olyaptilar. Voy, yo'g'i? Muslima, adam olyaptilar. Ingliz tili to'garagingiz uchun faqat yaxshi o'qing qizim. Biz uchun mehnat qilgan qo'llaringiz dard ko'rmasin ada. لو اقول لك اني بحب Velosipedga pul yig'ayotganingiz buni o'shalar qatoriga qo'shib qo'ying o'g'lim. Umringiz uzoq bo'lib, doim bizga bosh bo'lib bering ota. Ertak kitob uchun pul albatta sotib oling qizim. Mehnatdan qamalgan qo'llaringizga malham bo'layapti. Ha, qolgani esa ro'zg'or va kamchiliklarimiz uchun. Go'zal oila, halovat va cheksiz muhabbat uchun rahmat degim. Istaklarimni so'zsiz bajargan, o'zi va o'zligini oilaga bag'ishlagan sizmasmi halovat sababchisi? Men-ku hammasiga roziman. Lekin siz ham xonadonimiz fayzi, shirin taomlaringiz va bedor tunlaringizga rozi bo'ling onasi. Onam farzandligim uchun, opam ukasi ekanligim uchun, farzandlarim ota ekanligim uchun, lekin siz nima uchun begona erkakka bunchalar ishonib mehr qo'ygansiz? Hali sizga begona bo'lib qoldimmi? To'ydan avval ha, lekin 8 yil bo'ptiki, siz mening to'liq yarimimsiz. Sizdek gulimsiz bir daqiqa bo'lsa ham yashay olarmikinman men notavon. Adam umrlari uzoq bo'lsin. Saxiy bo'ylardan bo'lsinlar. Hech qachon kasal bo'lmasinlar. Amin. Tarbiyangiz buncha go'zal. Sizni qalbingizdek. بحبك الحب شوية